İbn-i Acibe vara parhezgarlık derecesini biz organı korgan adette gidek üçke taksimleydiler. Bittesi avamlarının derecesi, ikincisi haslarının derecesi, üçüncüsü haslarının haslarının derecesi. Ama Müslümanların derecesi kanaka boladı dese, hilapka uğralaşıp kalgan qo'riqxonaga tushmaslik uchun harakat bo'ladi dedi. Bu bir oz badiylashtirilgan gap. Bu yog'ini sodda qilib gapiradigan bo'lsak, umumiy musulmonlar ommasining varai, birinchi darajadagi vara bu shubhali narsalarga yaqinlashmaslikdir. Ana shu ma'noni bayonida ulamolarimiz büyük bir hadisini dalil kılıp getirişedi. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam etediler ki innel halale beyinun ve innel harama beyinun ve beynahuma müştebihatun la ya'lemuhunne kathirun minen nasi femen itteka şubahat lekad istabra'a li dinihi ve irzihi وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبَهَاتِ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ كَالرَّاعِ يَرْعَى حَوْلَ الْحِمَى يُوشَكُ أَنْ يَقَعَ فِيهِ أَمَا إِنَّ لِكُلِّ مَلِكٍ حِمًا أَلَا وَإِنَّ حِمَى اللَّهِ مَحَارِمُهُ أَلَا إِنَّ فِي الْجَسَدِ مُضْغَةً إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب dediler. Mana şu hadis en büyük hadislerden biri hisoblanadi. Barcha mu'min musulmonlarning muhaddislari, fuqaholari toplanıp İslam'ın madori bo'lgan hadis degan nomni olgan bir hadisdir. Ulamalarımız etedik ki şu hadis innemel a'malu bin niyyat hadisi ve min husni islamil mar'i terkihi ma la ya'nihi degen hadisinin üçovu bosa alamge tatili dediler. Hakikatten büyük hadis. Resulullah etediler ki halal açık aydın turuptu. Hazır hemme Müslümanlardan so halal nema deseyiz mana o halal mana o halal de vatan ayeti çıkardı. Harom ham ochiq oydin turibdi. U ham bor. Aroq harom, cho'chqa harom, palon harom, piston harom turibdi. Lekin dedilar, ikkovining o'rtasida shubhali narsalar bor. Ana shu shubhali narsalarni odamlarning ko'plari bilmaydi. Ilmlari yetmaydi. Bilmaydi. Kim shubhalardan saqlansa, dini uchun va obro'si uchun katta bir yaxshilikni qildi. Baroatni o'ziga oldi. Kim shubhalarga yaqinlashsa, haromga tushadi. Bu xuddi qo'riqxonani chegarasida qo'y boqayotgan cho'ponning holiga o'xshaydi. Chunki yaqin turibdi-da, bir oz e'tiborli bo'lsa qo'riqxonga o'tib ketadi, man qilingan joyga o'tib ketadi. Ana shubhaga yaqinlashish bandaga shunday xatarli narsa. Ogoh bo'linglar, bilib qo'yinglar. Har bir podshoni o'zining qo'riqxonasi bo'ladi. Chegaralab qo'ygan. Bilib qo'yinglarki, Allohning qo'riqxonasi o'zining harom qilgan narsalaridir. Bu yerga kirish kerak emas. Qo'ritib qo'ygan o'zi. Yana bilib qo'yinglarki, jasadda bir parça go'sht bor. Agar o'sha yaxshi bo'lsa, tuzuk bo'lsa, jasadni kullus hammasi yaxshi bo'ladi, tuzuk bo'ladi. U buzuq bo'lsa, jasadni hammasi buzuq bo'ladi. Ogoh bo'linglar, ana o'sha narsa qalbdir, deydilar. Mana shu hadisni qo'ldan kelganicha sharh qilamiz, Alloh o'zi yordam bersin. Demak, halol ochiq oydin turibdi, harom ochiq oydin turibdi, ikkovini o'rtasida shubhali narsalar bor. Shubha so'zi o'zi arab tilida o'xshash degan ma'noni bildiradi. Shabaha o'xshadi degani.
o'sha shubhali narsani bir qarasang halolga o'xshaydi, bir qarasang haromga o'xshaydi. Unisimi, bunisimi aniq emas. Shuning uchun shubhali narsa deyilgan. Halol bo'lganda halol deb qo'yilar edi. Harom bo'lganda harom deb qo'yilar edi. U ham emas, bu ham emas, o'rtada turibdi. Shuning uchun bu narsa unga ham o'xshaydi, bunga ham o'xshaydi. Shar'iy ta'rifda ulamolarimiz aytadiki, ikki xil dalilga tobe bo'lib hukmi aniq bo'lmay qolgan ikki tarafga tortilgan narsani shubhali narsa deyiladi. Ana o'sha shubhali narsani, shubhali narsani mo'min musulmonlar nihoyatda ehtiyot bo'lishlari kerak ekan, ko'pchilik bilmas ekan, buni bilganlardan so'rash kerak ekan. Xo'p, ana shubhali bo'lishiga sabab nima desa, bir narsa bor. Shuni bitta dalilda halol deyilgan. Ikkinchisida harom deyilgan. Shariatda shu ikki xil bitta narsani to'g'risida ikki xil gap kelgan. Birida halol deyilyapti, ikkinchisida harom deyilyapti. Shu halol degani oldin aytilganmi, harom degani oldin aytilganmi, uni birov bilmaydi. Demak, mana shu narsa shubhali bo'lib qoladi. Yana bir turi bor. Unda ulamolar buni halolligi yo haromligi to'g'risida qiyos qilgan, ijtihod qilgan. Biri ijtihod qilib halol degan, biri ijtihod qilib harom degan. Uni ilmi shuni tortgan. Bu ham shubhali narsa, chunki ikkita olim yoki ikkita mazhab bir narsaga ikki xil gap gapirishyapti. Yana bir turli narsalar bor. Ularni misol uchun halolligi to'g'risida gap bor-u, lekin halolligi doimiymi, vaqtinchamidi, uni ham bilib bo'lmaydi. Mana bu narsalar hammasi shubhali narsalar. Bularni bilishda, anglashda, tushunishda faqatgina mujtahid ulamolarning gapiga suyanish kerak. Har kim o'zicha hukm chiqarib olsa bo'lmaydi. Yana bittasi bor dedi ulamolarimiz, o'zi shariatda hukmi bor. Lekin odamlarning ichida keng tarqalmaganlari uchun odamlar buni bilishmaydi. Shuning uchun ko'rganda shubha qilishadi. Bunga dalil qilib dob degan hayvonni keltirishadi ulamolar. Dob degan hayvon bor. Shu shariatda hukmi bor. Lekin odamlar uni ko'rmagan, bilmaganligi uchun haligi narsani, demak, hukmini bilmasdan shubhaga tushishadi. Bizi diyarda bu shubha nihoyatda katta darajada. Dob nima o'zi hech kim bilmaydi. Hadisda kelaveradi. Shuning uchun Imom Buxoriyni Sahihil Buxoriysini tarjima qilgan tarjimonlar ana shunaqa bilmaslikni oqibatida uni kalta kesak deb tarjima qilishgan. Kalta kesak deb tarjima qilishgan. Tarjimada aytiladiki, Rasul Akram alayhissalotu vassalom ko'chadan Xolid ibn Validni yetalab uylariga keldilar. Dasturxon solib, kalta kesakni pishirilganini tovoqda laganda olib kelib qo'yildi. Shunda ayollardan biri aytdilarki, Rasululloh akramga nimani pishirib berganinglarni aytdinglarmi? Dedilar. Shunda yo'q deyishdi, aytdinglar deb turib, Allohning rasuli bu endi tarjimada kalta kesak deyilyapti. O'zida dob deyilgan. Bu kalta kesak dedi, qo'llarini tortib yemayman dedilar. Xolid ibn Malid, ha, nima harommi dedi? Yo'q, harom emas, biz qavmimiz yemagan, shuning uchun ko'nglim tortmayapti dedilar. Xolid ibn Valid uni olib g'archillatib yedi degan tarjima shunaqa. Holbuki kalta kesakni haromligida shariatda hech qanaqa shubha yo'q. Tarjima dobni kalta kesak deb tarjima qilgan, harom narsani sahobiga yig'izyapti. Tarjimasi bilan Rasulullohning dasturxonlariga qo'ydiryapti. Oshxonalarda pishiryapti. Holbuki islom ummati avuzini avvalgi kunidan bugungi kungacha kalta kesakni harom deydi. Dob nima? Dob kalta kesakdan katta, echkemardan kichik, o'rtadagi shularni oilasiga kiradigan bir hayvon. U halol. Uni hozir ham yeyishadi. O'sha vaqtda ham yeyishgan.
Fakat Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam özleri yeb organmagan ekanlar, ko'nglari tortmagan xolos. O'sha Makka'da atrofda yoki Madinada bo'lmas ekan. Zaynab binti Jahsh radhiyallohu anha onamizning singillari Hamna binti Jahsh radhiyallohu anha sharqiy tarafga turmushga chiqqan ekanlar, uzoq joyga. O'sha tarafda mana shu hayvon ko'p ekan. Uni yaxshi ko'rishar ekan. O'zlarini yaxshi ko'rgan narsalarini Rasulullohga ham olib bor deb singillarini ko'rgani kelayotganda u kishiga berib yuborgan ekan. O'shini pishirishgan ekan. Demak, bu dob halol. Kalta kesa emas. Halol narsa, lekin Rasul akram alayhissalotu vasallam o'zlari yemaganlar. Shu narsani biz bilmaymiz, masalan, bizning diyorimizda yo'q. Avvalan bo'lmagan, hozir ham yo'q. Shuni olib kelib bizga bersa, hozir biz nima qilamiz? Shubha qilamiz. Bu nima o'zi deymiz. Hech kim yemagan edi-yu, boshqa deymiz. Agar bunaqa sharhlarni eshitmagan bo'lsak. Ana mana shunaqa tarzdan tarafdan demak bu narsani shubhali bo'lib qolishi bo'lar ekan. Qanday bo'lsa bo'lsin shu to'rtov sinfdagi shubhali, ya'ni zotida bu harommi o'zi, halol hayvonmi, harom narsami, halolmi deganda shunaqa shubhali bo'lib qolsa, buni faqat mujtahid ulamolarni, katta ulamolarni gapiga qarab, fatvosiga qarab aniqlanadi. Endi halol narsa o'zi, halol narsa. Lekin birovga mulk bo'lish asnosida shubha tug'ilib qoladi. Ya'ni uni haqiqatdan 100% halol molimi yoki haromdan topganmi yoki boshqami? Shubha paydo bo'lib qoladi. Ana o'sha shubha demak bu narsadan mu'min musulmonlar vara qilishi, parhezgor bo'lishini sababiga aylanadi. Bunga misol qilib aytadilarki, qush ovlash halol narsa. Mo'min musulmon odam osmonda uchib yurgan yoki daraxtda turgan qushni ovlab, miltiq otib, kamon otib, boshqa qilib ovlab olsa, demak uni so'yib, yeb, tozalab qilaveradi, harom. Harom emas, halol. Endi o'sha qushni otilganda qush suvga tushdi. Osmonda o'qiyib suvga tushdi. Ovchi borib olsa o'lib yotibdi. Shunda shubha paydo bo'ladi. Qush haqiqatdan o'q yeb o'ldimi yo suvga tushib dami qisib o'ldimi bilib bo'lmaydi. Yarador bo'lgandan keyin. Aynan shuning uchun bu yerda shubha bo'ldi, endi buni tark qiling deydi. Demak, halol edi qush, halol yo'l bilan ish qildi yoki ish davomida bir shubha qiladigan ish chiqdi, u suvga tushish bo'ldi. Shu bilan haligi narsa shubhali bo'lib qoldi. Buni endi ovchiga aytadi, sen yema endi buni deyiladi. Chunki bilmaysan, o'qingdan o'ldimi, suvdan o'ldimi. Bilmaysan buni. Mana shu nimasi bor. Xuddi shunga o'xshab, ba'zi bir narsalar shubhali bo'lib qolishi bor ekan. Ana o'sha shubhali narsalarni tayini bo'lsa, tark qilinadi. Misol uchun bir odamga aytildiki, sen palanchini ayolini emgansan, o'shini bolalari seni singling aka ukang bo'ladi. Lekin o'sha qiz qayerda biroq bilmaydi. Shu 10 ta qizning bittasi shu. Desa, haligi bolaga aytiladi, shu 10 ta qizga ham uylanma. Chunki bittasi o'zingni singling chiqib qolish, emlikdosh singling chiqib qolish ehtimoli bor. Shuning uchun ehtiyot bo'l, vara qil, parhezgorlik qil deyiladi. Ana shunaqa oz halolni ichiga muayyan harom qo'shilib qolsa, o'sha muayyan harom haligi oz halolni ham shubhali qilib qo'yadi hammasini. Haligi aytgan qushni olib kelib to'g'ri yo'l bilan ovlagan qushlarni ichiga solib qo'yuvdi, keyin bilmay qoldi. Qaysinisi edi haligi shubhali? Qo'y dedi, hammasini endi nima qilaverlaring, qo'ylaring buni. Bunisini oldingmi, bunisini oldingmi, bilmasang qaysi biri to'g'ri bo'lsa degan gapni aytiladi. Endi ba'zi bir vaqtlarda boshqacha holatlar ham bo'ladi. Misol uchun chegaralangan harom, ya'ni oz harom narsa ko'p halol narsaga aralashib ketadi. Harom oz narsa, lekin ko'p haromning ichiga aralashib ketdi. Nima qilamiz desa, Bunda endi halolning hukmi g'olib bo'ladi.
halolni hukmi g'olib bo'ladi. Faqatgina haromni haromligiga hujjat olib kelganda o'shini alohida ajratib olinadi. Hujjati bo'lmasa hammasiga halolni hukmini aytiladi, chunki ajratish mumkin emas. Hammasini man qilay desang, dunyoni hammasini man qilishga to'g'ri kelib qoladi. Shaharni, qishlog'ini, yurtni. Shuningdek, ko'p haromga ko'p halol aralashib ketsa ham shunaqa. Ajratib bo'lmaydi. Ajratib bo'lmaydi-da, shuning uchun demak, bunga ommatan halol hukmini berib turib, qaysi narsaning haromligi to'g'risida aniq hujjat dalil bo'lsa, o'shini chiqariladi. Qolganini ishlatilaveradi. Qoida shu, aslida mollar hammasi halol. Musulmonlar oladigan mollar halol. Endi odamlarni o'g'irlik qilib, harom yo'llar bilan mol-mulk topishi bor narsa bu. Bu g'olib bo'lib ketgan bo'lishi mumkin, lekin g'olib bo'lgan bilan birga hujjati dalili bo'lmasa, asl ustun chiqadi deydi ulamolar. Ana shu e'tiborni olinadida, patvoni shunga qarab beriladi. Mana shu narsalarning hammasida parhezgorlik, vara, taqvo ustun bo'lishi demak tavsiya qilinadi. Hammasida mana shu al-halolu bayyinun val-haromu bayyinun hadisi ish beradi hamma yerda. Bu hadisning buyukligi shunda.